Hurmatli YouTube kuzatuvchilar, yana bitta joyda qilingan ishni proyektini sizlarga ko'rsatmoqchiman. Shunga nima deysizlar, endi ko'rib kimdir shunaqa uy qurmoqchi bo'lsa, taklif mana chizib ko'rsatamiz. Ma'qul kelsa qilasizlar. Kimlardir har xil proyektlar izlab yuribdi. Mana shu proyekt hovlini o'rtasidan bu tarafga qarab, darvozaga qarab solsa ham bo'ladi, shunaqa qilib uy qursa. Lesnitsa bo'ladi bitta mana bunday. Bu yoqda ham shunday lesnitsa. Koridor xohlasalaring, bu yoqdan eshik qo'ysalaring, bu yoqda aylanib yursa ham bo'laveradi qishki xonada, xullas. Mana bu yoqdan kirib turib, bu yoqda bir uy, bir dariz bo'lsa, mana bu yoqdan hammom bo'ladi. Yerga hammom bo'lsa, dushovoy kabina. Bu tarafda mana koridor, mehmonxona, bu taraf o'tiradigan zal bo'lib turib, mana bolalarga spalniy qilib bersa ham bo'ladi ikkita. Spalniy. Bu detskiy. Razmerlari endi misol xonani ichi 350 ga, uzuni 6 metr bo'lsa, bular ham xuddi shu holatda, misol 3,5 ga 4 metr. Bu xonalarga mana romlar bu tarafdan bo'yapti. Xohlasanglar bu tarafdan ham qo'ysa bo'ladi, o'zingiz agarotingiz bu yoqda. Xohlasangiz bu yerdan devor tortib turib, bu tomon ko'cha yo'l bo'lsa, bu yerdan darvozaxona qo'ysa ham bo'ladi. Xohlasangiz mana bu yerdan darvoza qo'yib turib, bu tarafga bitta uy solsa yoki ochiq darvozaxona bo'lsa ham bo'ladi shunday qilib. Misol mana darvozaxona. Ya naves bo'lib bekiladi, kirganda mana shu